Sahabe-i kiramlar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan daim din savol berib dinini o'rganib borganlar. Ya Rasulullah, bundoq bo'lsa nima bo'ladi? Mana bu narsaga erishish uchun nima qilish kerak? Va hokazo. Savol nimadan kelib chiqadi? Savol dinga haris bo'lgandan kelib chiqadi. Va sahobalarning savollari ana shunday savol bo'lgan. Ikkinchi masala shuki, sahobalarning savollari ko'ring, hammasi kereklik muhim masala bo'lgan. Hayoli topishmoq, yoinki qanaqadir birov uchun emas, o'zlari uni amal uchun so'rashgan. Sahoba kiromlarning juda ko'plarining savollarida kelgan yana bitta ma'no, jannatdan do'zaxdan panoh, jannatga kirish uchun nima qilish kerak degan savol sahobalardan ko'p sodir bo'lgan. Biz o'zimizga savol beraylikchi, hech mana shu savolni bir qalbimizga kelganini eslolaymizmi? Nima qilsam jannatga kiraman u, qanday qilsam do'zaxdan qutulaman degan tashvish bilan savol berish. Albatta shariatga doir savollarimiz mana shuni zimniga kiradi. Lekin aynan jannatga olib boradigan yaqin yo'lni so'rash, do'zaxdan saqlanishning eng asosiy qoidalarini so'rash bu alohida iymon, alohida bir muhabbatni taqozo qiladi. Sahoba kiromlardan mana shu ma'noda juda har xil ko'rinishda savollar bo'lgan. Mana shu ma'noda har xil demak o'rinlarda savollar bo'lgan. Abu Ayyub Ansoriy roziyallohu anhu aytadilar, bir odam Nabiy alayhissalotu vasallamdan so'radi. Ya Rasululloh, menga jannatga meni olib kiradigan amalni ko'rsating. Nabiy alayhissalotu vasallam ta'budulloh va la tushriku bihi shay'an va tuqimu solla va tu'ti zakka va tasilu rahim dedilar. Allohga ibodat qilasan, sherik keltirmaysan, namozni ado qilasan, zakotni o'taysan, sila rahim qilasan dedilar. Ibnul Muntafiq degan sahobiy esa aytadilar, Nabiy alayhissalotu vasallamning huzurlariga Arafotda kelib so'radim. Men sizdan ikkita narsani so'rayman. Nima qilsam do'zaxdan qutulib qolaman u, qanday qilib jannatga kiraman? Rasululloh alayhissalotu vasallam, sen juda savolni qisqa qilmoqchi bo'lgan bo'lsang ham, lekin sen juda katta narsani so'rading. Yaxshilab eslab ol, deb turib, shirk keltirmaysan, Allohga ibodat qilasan, farz namozni o'qiysan, zakotni berasan, Ramazon ro'zasini tutasan. Va odamlar senga nima qilishini istasang, sen ham odamlarga o'sha muomalani qilasan. Odamlar senga nima muomala qilishini xushlamasang, sen ham odamlarga mana shu muomaladan ehtiyot bo'lasan, dedilar. Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami radhiyallohu anhu, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xodimlaridan. Rabi'a ibn Ka'b aytadilarki, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bir kecha birga tunab qoldim. Tahoratlarga suv olib keldim. U zot alayhissalotu vassalomni boshqa yumushlarga qarashdim. Shunda Rabi'aning xizmatlaridan Payg'ambar alayhissalotu vassalom juda xursand bo'lib ketibdilar. Xursand bo'lib, so'ra o'yin debdilar. Shunda Rabi'a aytadilarki, men ey Allohning rasuli, jannatda siz bilan birga bo'lishni so'rayman dedim, deydi. Savolning go'zalligini qarang. Jannatga kirishni so'rayman emas. Jannatga kirsam, siz bo'lmasangiz menga jannat tatimaydi degandek. Ya Rasululloh, jannatda sizga hamrohlikni so'rayman. Sizga hamnishin bo'lishni so'rayman. Rasululloh kabi alayhissalotu vasallam avo g'ayra zalik, bundan boshqasi bo'lmaydimi? Dedilar. Rabi'a aytdiki, yo'q, aynan shu kerak. Shunda Rasululloh kabi alayhissalotu vasallam, yaxshi, unday bo'lsa sen menga ko'p sajda bilan ko'maklashib var, dedilar. Ya'ni ko'p namoz o'qi. Ko'p ibodat qil. Mana shu bilan sen menga yordamlashib yubor, dedilar Rasululloh kabi alayhissalotu vasallam. Mana bu joyda Rabi'a ibn Ka'b roziyallohu anhu ning savollari go'zal, Rasululloh kabi alayhissalotu vasallamning javoblari ham
hikmet. Bol gap bo'lishi mumkin emas, jannatga kirib keta olasan men bilan deganlari yo'q. Bo'lmasam duolari qabul, ijobat desalar, shafoat qilaman desalar, u bitta emas, millionta odamni shafoat qiladilar. Lekin banda ibodat bilan Allohga yukunsin. Boshqa birovga suyanib qolmasin. Mana shu ta'limni o'rgatib, yonki jannatdan bashorat bo'lsa o'shanga mag'rur bo'lib qolmasin, deb Rasululloh aka alayhissalotu vasallam Rabi'a ibn Ka'bga vazifa ham topshirdilar.